Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, My House kuzatib borayotganlar. Navbatdagi yangi obyektni sizlarga tavsiya qilmoqchimiz. Suvdagi chiqdi. 3 sotuvli hovli, 7 ta xonasi bor. Binoni umumiy kvadrati 700 kvadrat metr. 4 ta uruvindan iborat podval, 1-chi va 2-chi qavatli. Eng tepasidagi joyda mansarda joylashgan 200 kvadratli mansarda. 1-chi, 2-chi qavat 150 kvadrat metr. 3-chi, 4-chi qavatli 200 kvadratdan общий 700 kvadrat metr. Hovli ko'rib turgan joyingizda sharshara bor, letniy kuxni. Mana darvozadan ikkita mashina sig'irgan joyi bor. Binoni ichiga kiraverishdi. Hol. Chap tarafimizda kuxna joylashgan. Zalni ko'rinishi, zallar razmeri 8 ga 5 40 kvadratli zal. Gostivoy spalniyani ko'rinishi bo'ldi. Birinchi qavat uchun общий санузел. Demak, birinchi qavatda zal, spalniya komnata, kuxna, xol, санузел bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Zinada yong'oqlar qilingan, sifatli qurilish mollaridan foydalanilgan bu uyni qurishdi. Ikkinchi qavatga chiqqanimizda xol ota-onalar uchun mo'ljallangan spalniya komnata ichida garderob, sanuzel bor bu xonada. Kabinetga mo'ljallangan xona 2-chi qavat uchun общий санузел. Yana bitta spalniya komnata. Bu spalniya komnatani ichida ham alohida o'zini sanuzeli bor. Demak, 2-chi qavatda 4 ta spalniya komnata yoki 3 ta spalniya komnata, bitta kabinet. Endi mansardaga chiqamiz. Uyning eng tepa qismi 200 kvadrat metrli mansarda. Bu joyda bolalar uchun bitta xona ajratilgan. Igravoy xona. Manzaraga bitta sanuzel qilindi. Endi uyi podval qismiga tushamiz. Bu uyi podval qismida basen va turistik hammom qilingan. Podvalga tushdik. Podvalga tushishimiz bilan o'ng tarafda basenda filtr va katilni o'rnatilgan. Bu yerda ham bitta sanuzel bor. Podvol qismi uchun.
Kovalga çürüştü, çap taraftı, basen. Ve Turetski Homo. Demek bu cayımızı Mırzolo ve Tumanalı Nikitine'de cayılaşken 3 sotuğlu havlu binanı umumi kvadratı 700 kvadrat metr 7'de konadan ibaret 5'de sanucuları var. Bu cayı narkını apisaniga yozib qo'yaman. Yaxshi qurilgan, mustahkam qurilgan uy. Yaxshi mahallada Maksim Gorkiy metrosiga yaqin bo'lgan joy, Nikita ko'pchilik biladi. Hovlini ko'rinishini yana bir marta ko'rsataman. Imoratning ko'rinishi. Üç sotuli hovli, 7'de xonasi bor. Qiziqqanlar bo'lsa 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.